Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sirablina Xorazm bozor kanali. Bugungi manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Sanoat qishlog'i Bog'don mahallasindamiz. Ya'ni o'zlarimizning elotdamiz. Havolaringiz bor, bundan bir 4 oy oldinmi, 3 oy oldin o'zlarimizni elotdan, Ravshanani uyidan siloslarni chiqargan edik. Ko'rganlaringizdek, xudo xolasa og'amizga yana yangi partiya siloslar keldi. Qaranglar. Silos ko'p, xudo xolasa. Ko'pchilik ağalarimiz silos so'rab turadi, nida bor, nida bor deb. Yana tayyor xoltalangan. Xoltasida 20 kilo. 20 kilo bo'ladi og'a. Xoltasida 20 kilo. Ichini bundan ochib qo'yibdilar. Buni makkalari dim yetilib medalanib ketgan buni. Yaguar urilgandan bu medalanib ketgan. Bundan makkalari. Bo'sh holatida o'rilgan. Medaligini qaranglar. Buni liboy bir sig'irma, o'kizma ketaveradi. Qo'ylar ham bo'laradi, qo'ylar ham ketaveradi. Qo'ylar ham ketaveradi yana. Medaligini ko'rib tursalar, hamma yeri bir xil buni, ha? Hamma yeri bir xil. Buni xoltasida ko'rsatadi, danalari ko'rinib turibdi yana bitta. Xoltasida o'zining danalari bilan turibdi. Kelib ko'rib olaverasizlar. Xoltasi 20 kilo. Bahasi necha so'm buning endi, ha? 26 ming so'mdan qo'yamiz bahasi. 26 ming so'mdan, ha? 20 kilo chiqadi. 20 kilo chiqadi, ha. Ichi prislamagan garantiya. Yo'q, yo'q, bu narsadan garantiyani. Kelib o'zlari tekshirib saylab olaveradi. Saylab ko'rib olaveradilar. O'zlaringiz kelib saylab olaverasizlar. Endi shunday xoltada 20 kilodan bo'ladi. Oqshom ham Urganch bozorida bir ikki og'alarimiz so'radi. Uka nida bor, nida bor deb, yana Ravshan og'amiz bizlarga chiqdi, telefon qildi. Menda boyna silos deb. Xudo xolasa yana. Dastlabkasi nechik bo'ladi bunaqa? Dastlabkasini kelishgan holda olib beramiz. Kelishgan holda. Kelishgan holda. Mashina topiladi. Mashina bor o'zimizda. Объемına qarab da endi. Объемına qarab bo'ladi. Buni izi ko'p ag'a kelaveradi. Bor, izi ko'p ag'a. Izi ko'p. 1000 xolta desangizlar 1000 xolta topiladi. Объемına qarab turib ham sal pulni kelishsa olam yo'lda qarab. Gaplashamiz pulni. Ustunda? Ustunda gaplashamiz. Xudo xolasa. Ustunda kelishib olsangizlar bo'ladi. Bu yerda qator yana qarshi ikkilab sotib turibdilar. Ko'rib turganlaringiz. Ekranda Ravshanbek akaning telefon nomerlari. Qator 20 kilodan silosda turibdi. Izi ko'p buni o'rtoqlar. Kelib saylab olaverasizlar. Olgan объемlaringizga qarab bahosini ham sal-pal kelishtirsa bo'ladi. Misol uchun ko'proq olaman desangizlar, dastlabkasini ham kelishtirsa bo'ladi xudo xolasa. Keyin hozir bu yerda sizlarga limuzin, semental, angus mollar ham bor ekan o'zlarida. Shular ham bir baholarni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda yana angus moli bor ekan. Bular yana silos berib turibdilar. Ish silos deb turibdi bular ham endi. Shu pastda ozoniga silos edi. Sana doğru kepak sapalarim. Kepak sapalaveradi doğru. Kepak, ha. Kunjara. Kepak kunjara sapaladi. Onda kunjara yeyveradi yana jonivorlar. Bo'yin boylab yayilib ketgan. Semental nechonda ekan, ha? Bu Greenford semental bilan. Ha, Greenfordmi? Qaysi bumi? Ichondagi. Ha. Ichonda bor kattaroq. Kepak solinadi yana. Oson keyin buni ustuna solaverasizlar. Makka uni, sechka uni, kunjara topganlaringizni solib, to'g'ri bersangiz bo'ladi. Bu somon undan ketadi-da, lekin somondan foydali. Bular sotamiz shunda. Bular ham sotiladi, ha. Necha so'mdan bular? Bular ham 36 aytib beramiz. 36 ay? Ya'ni 33 aytib beramiz. Berilishimi yo aytilishimi bular? Aytilishi, kelishdan Aytilishi. beramiz 1-2 so'm. 36 million aytiladi, kelishimda. 33 million aytiladi, kelishimda. Bu? 30 million. 30 million. 37 million aytib beramiz kattaroq. 37 million. 37 million aytiladi, bam kelishimda. Bunda bir Greenford ham bor. So'yladan qassoblar desangiz, qassoblar. Ha, bunda kattaroq Greenford ham bor. Arkalarına qaranglar, anguslar. Bunda yana bir dona Greenford. Buncha so'm aytamiz? Buni 42 million. 42 million aytiladi. Kelishimda. Bu endi sal semizroq variant. Hammasidan katta bay. Ha, hammasidan kattasi bu. O'zi bo'yi kichkina bo'lgani bilan, onasi ko'p buni, eti ko'p. Endi turgan yeri sal o'yroqda. Oyoq ham yer turibdi. Mana 42 million turadi, o'rtoqlar. Ustida galashasizlar. Xohlasam Galashamiz. Terazi ham galasha bersa bo'ladi. Farqi yo'q. Живой вес, ha? Живой вес ham galashaveramiz. Bular ham Hammasi. Hammasini. Bular shu yerda boqilib turgan mollar. Uyda boqilib turgan mollar. Xohlasangizlar живой вес ga galashasizlar. Misol uchun kimdir yaqin qilsa, dish buzganmi bular? Dish buzgan. Yaqinda ikki dish buzgan. Yaqinda ikki dish, buni? Bu ikki dish o'zi buzgan, to'rt dish qaraydi yaqinda. Endi bu chetdagini. Bu ham ikki dish u. Ikki dish. Yana дальше davom ettiraman, yemlayman desangizlar ham zo'r vaziyat. Bu zon orqasidan chiqib ketgan dumba solib bergan. Bino. Orqalari. Xullas, silos deganlar silos, angus kiloga olaman desangizlar kiloga, yaqinda desangizlar yaqinda. Bular ham kelishini beradi, xudo xohlasa. Ekranda telefon nomerlar har doimgidek. Adres, lokatsiyani kommentariyada qaldirganman. Kommentariyaga kirsangizlar birinchida chiqib turadi adres, lokatsiya. Ustuna bosasizlar, to'g'ri kelasizlar. Ana. To'g'ri kelib shudan xohlasizlar silos, xohlasizlar mollari savdosini qilsangizlar bo'ladi, o'rtoqlar. Yeb turibdi jonivorlar. Mana o'zi mol yemaydi deyarli uchun silosni yeb turibdi. Jasadatib yeb turibdi jonivorlar. Bu yerda aytib o'tganimizdek, yana bundayna bir dona semental, bir dona limuzin o'rtoqlar. Ular ham shu silosni yeb, kapakni yeb turibdi. Bu limuzin necha so'm aytamiz? 26 million. 26 million aytiladi kelishini dedi. Bir ikki so'm xayri bor kelish bilan. Sementalni? 24 million. Semental 24 million. Ikkisi ham dish buzma. Yo'q, hali o'jak bular yosh. O'jak yosh vajlar. Kelib tekshirib ko'rib olaverasizlar. Dish buzgan, buzmaganini ko'rib yana ishlaysiz zo'r. Kesal sog'ina garantiya bilan Kesal beriladi sog'ina bu. Garantiya uyda boqilib turgan narsa. Endi bir narsaga pul kerak bo'lib turibdi, sotyapmiz buni. O'zimiz bokamizda bo'lgan narsa bular. O'zlari boqib o'tirgan mollari, xohlasizlar angus, xohlasizlar semental, xohlasizlar limuzin. Kelashaverasizlar xudo xohlasa. Ekranda ag'amiz telefon nomerlari, telefon qilib kelsangizlar bo'ladi. Esa shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hamma chorvasini baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.